tövbe qildim. Bu ishni qaytib boshqa qilmasligimga va'da beraman. Do'stligimiz abadiy bo'lsin. Odamlarga ham hayronsan. Xuddiki men ushbu spirtli ichimlikni iste'mol qilsam, niyatlarim amalga oshadigandek. Biz nima uchun ichkilik haqida gap boshladik? Chunki Toshkent shahrida 2 nafar erkak aynan mana shu alkogol sabab bir insonning hayotiga nuqta qo'ydi. Ma'lum bo'lishicha holat poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek tumanida yuz bergan. Bir-biriga tanish bo'lgan erkaklar tug'ilgan kun nishonlash maqsadida spirtli ichimlik iste'mol qilishadi. Oqibatda esa ular o'rtasida kelishmovchilik yuzaga keladi. Mazkur holat bo'yicha sud ishi bugun jinoyat ishlari bo'yicha Mirzo Ulug'bek tuman sudining aynan mana shu xonasida ko'rib chiqildi. O'tgan inson sherigimni onalarini haqorat qilgani uchun shunday voqea bo'ldi. O'lib ketishni xohlamadim men ham jabrlanuvchini. Jabrlanishi bilan bular qasayam mast holatda edi. Nima qilishimni bilmay qo'rqib ketdim. Aniqlik kiritilishicha sudlanuvchilar 1992 hamda 1987 yilda, marhum esa 1975 yilda tug'ilgan. Qanday uxlab qolganman, nima bo'lganman, ertalab uyg'otsa o'sha ahvol. Bular shunday pichoqni oldilar-da, onamni haqorat qilgani uchun ko'rsatib qo'yaman men bunga dedi. Pichoq bilan kelishishni boshladilar. Arani olib kelib menga pichoq bilan nima qilib, ikkita tizzalarini ko'taruvdi, keyin ushla deb baqirdilar. Oyog'imni ushladimda jabrlanuvchi o'zlariga keldi shekilli, keyin baqirib kallasini ko'taruvdi. Bular keyin stol ustidan pichoqni olib turib urib tashladilar. Sudlanuvchilar jabrlanuvchiga nisbatan amalga oshirgan harakatlari haqida prokuror quyidagilarni ma'lum qildi. Sudlanuvchilar shu yerda bo'lgan oshxona pichog'i bilan inson hayoti uchun muhim a'zolari bo'lgan ko'krak va yelka sohalariga bir necha marotaba sanchib kesilgan jarohatlar yetkazishib, jabrlanuvchini qasddan o'ldirganlar. O'sha o'tgan insonni oila a'zolaridan uzrimni so'rayman, kechirimni so'rayman. Tavba qildim, endi bu ishni qaytib boshqa qilmasligimga va'da beraman. Sud hukm qildi. Sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-chi moddasi 2-chi qismi V, J, P bandlari nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda ayblanib topilsa, unga 18 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Sud hukmi bilan ikkinchi sudlanuvchiga ham 18 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Ichkilikni o'ziga do'st deb bilganlar oqibati nimalarga olib kelishini o'zingiz ko'rdingiz. Bu odatingizdan demak, bugunoq yo'q, hozirroq voz keching.